Rossiyada sudlanganligi olib tashlanmagan yoki bekor qilinmagan chet el fuqarolariga Rossiya fuqaroligi, vaqtinchalik yashash ruxsatnomasi yoki yashash uchun ruxsatnoma berish taqiqlanishi mumkin. Bu haqida hukumat komissiyasi yig'ilishi materiallariga tayanib TASS xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, tegishli norma Rossiya Federatsiyasi fuqaroligi to'g'risidagi qonunga kiritiladi. Agar keyinchalik sudlanganlik mavjudligi aniqlansa, fuqarolik yoki yashash hujjatlarini berish haqidagi qaror bekor qilinishi mumkin. Qonun kuchga kirishidan oldin hujjat olgan shaxslarga mazkur tartib tatbiq etilmaydi. Shuningdek, yangi talabga ko'ra, chet elliklar Ichki ishlar vazirligiga murojaat qilganda sudlanmaganlik haqida ma'lumotnoma taqdim etishi shart bo'ladi. U ariza topshirishdan kamida 3 oy oldin rasmiylashtirilgan bo'lishi lozim. 14 yoshga to'lmaganlar ushbu talabdan ozod etiladi. Ukraina fuqarolari uchun esa 2 yillik o'tish davri belgilanmoqda, deyiladi xabarda. O'zbekistonning Janubiy Koreyadagi elchisi Alisher Abdusalomovga ko'ra, nolegal statusdagi o'zbekistonliklarning soni oshib ketgani sababli viza berish to'xtatib qo'yilishi mumkin. Borgan ishchilarimizning yuborilgan joydan boshqa yerga noqonuniy o'tib ketish holatlari juda ko'p. Hozirgi holatda 9% fuqarolarimiz nolegal. Agar bu 10% ga chiqsa, Koreya Adliya vazirligi tomonidan viza berish to'xtatiladi, dedi u. Janubiy Koreyaga ishchilarni yuborish faqat migratsiya agentligi orqali amalga oshiriladi. Xususiy bandlik tashkilotlarida bunday vakolat yo'q, deya ma'lum qildi O'zbekistonning Koreyadagi elchisi Alisher Abdusalomov 17 yanvar kuni tadbirkorlarning hukumat a'zolari va elchilari bilan uchrashuvida. Elchining qo'shimcha qilishicha, ta'lim olish maqsadida borganlarning ham bir qismi o'qishni tashlab, noqonuniy tarzda ishlashga chiqib ketgan. Muammo migratsiya bilan birga ta'lim sohasiga ham tegishli. Til kurslari yoki universitetlarga borayotgan yoshlarimiz ishlash uchun o'qishdan ketyapti va nolegal statusga chiqib qolyapti. Bu narsa O'zbekistonning imijiga ta'sir qiladi, albatta. Shuningdek, tartibli migratsiyani amalga oshirishga ham to'sqinlik qiladi. Koreya kompaniyalarida migrantlarimiz to'g'risida fikr boshqacha shakllanadi. Masalan, bir kompaniya qishloq xo'jaligi sohasiga vatandoshlarimizdan ishchilar olib keldi. Keyin ular qochib yoki boshqa joyga nolegal statusga o'tib ketsa, kompaniya hosilni yo'qotib, zarar ko'radi. Kelasi yili o'zbekistonlik ishchilarni olib kelishni xohlamaydi, dedi Abdusalomov. Uning qo'shimcha qilishicha, hozirda Janubiy Koreyada 100 ming o'zbekistonlik istiqomat qilyapti va elchixona ularga yordam ko'rsatishga tayyor, deyiladi xabarda.